Bugun juda bir muhim masalani muhokama qilyapmiz. Hozirgi yangi O'zbekiston tarixida bunday kun tartibi birinchi marta qo'yilyapti. Oliy majlisga qilgan murojaatnomamizda birinchi marta O'zbekiston yangi tarixida kambag'allikni qisqartirish bo'yicha ustuvor vazifa sifatida qabul qildik va 12-15% yoki 4-5 million aholimiz kambag'al deb e'lon qildik. Ushbu fuqarolarimizning bir kunlik daromadi 10-15 ming so'mdan oshmayapti. Yoki bo'lmasa bir oilada mashina ham, ikkita sigir ham bo'lishi mumkin, lekin oilada bir kishi og'ir kasal bo'lsa, oila daromadining kamida 70% kasallarni davolashga ketadi. Xo'sh, bunday oilalarni o'ziga to'q deyish mumkinmi o'zi? 70% dori-darmonga ketadigan bo'lsa. Albatta yo'q. Odamlarimizning ovqatlanishi, davolanishi, bolalarini o'qitishi, kiyintirishi kabi hayotiy ehtiyojlar nima bo'ladi degan savol prezident sifatida meni har kuni qiynaydi. Ularni ham o'rgatish kerak yashashga. Hozirgi mana shu globallashuv dunyodagi bo'layotgan jarayonlarga tayyor bo'lish kerak har bir O'zbekiston fuqarosi. Kambag'allarni ham dunyoqarashini o'zgartirib, uyida yotish tizimi tugadi endi. Inontirish kerak, ishontirish kerak, xayrxoh qilish kerak. Uni ham mana shu ertangi kunga umid cho'qqisini unda uyg'otish kerak. Endi pul berish emas, ish berishimiz kerak biz. Imkon yaratishimiz kerak biz, o'qitishimiz kerak biz uni. Pul berish bilan hech bola o'zgarmadi 30 yilda. Endi adresni ishga o'tamiz. Har bir xonadonga asalarichilik, quyonchilik, chorvachilik, uzumchilik, limonchilik, tadbirkorlik, uddaburonlik, hunarmandchilik hammasini o'rgatamiz. O'rgatmasak bo'lmaydi. Pul berib tashab ketish bilan natija bo'lmadi. Mana shunday muhit yaratsak rahbarlar o'shanda o'zgarish bo'ladi. Hokim aytish kerakki, birinchi o'rinbosari bilan shu iqtisodiy kompleks bilan, jamoatchiligi bilan, mahallalar bilan, nuroniylar bilan shularda dunyoqarashni o'zgartira olamizmi yo'qmi? O'zgartira olsak qanday omillar bor bunga? Nima qilishimiz kerak? Shiddat bilan vaqt o'tyapti, lekin sizlarda umrlaring bekor o'tyapti. Hokimlar, rayonda hokimlari, viloyat hokimlari. Ochig'ini aytish kerak, ko'p yillar kambag'allik yopiq mavzu edi. Endi hamma bildi. Biz bu masalani eng yuqori minbardan turib ochiq oydin gapirdik. Xalqimiz endi natija kutayapti. Odamlarimiz prezident aytdi, "Mani uyimga kim kelib ko'mak beradi? Kim mani inontiradi? Kim menga madad bo'ladi? Kim menga yo'l ko'rsatadi? Kim mani o'qitadi?" degan umid bilan yashayapti odamlarimiz. Agar mana shu narsani tushunmagan odam va bu masalaga e'tibor bermagan rahbar biz bilan ishlanmaydi bundan keyin.